Bugun sizlar bilan o'rdak go'shtidan sho'rva tayyorlaymiz. Birinchi o'rinda bizga o'rdak kerak bo'ladi. Yaxshilab chayib olganimizdan keyin go'shtimizni bo'laklarga bo'lib qozonga solamiz. Ketidan piyoz va sabzini artib olishimiz kerak. Mana endi go'sht ustidan ko'madigan suv quyib, olov yoqib yuborsa ham bo'ladi. Endi ko'piklarni tozalab, sabzavotlarimizni ham solamiz. Ketidan bittadan dafna, bodiyom va 5-6 dona butun murch solamiz. Keyin tuzni ham berib yuborsak bo'ldi. Endi olovni pasaytirib, 1,5-2 soatga miltiratib qo'yamiz. Va nihoyat sho'rvamiz ham tayyor. Yanada mazali bo'lishi uchun qaynab turgan suvga bitta pochka lag'monchalarni tashlab yubordim. Bular ham 4-5 daqiqada pishdi. Endi suzib olsak bo'ldi. Bay bay bay, qaynoqqina o'rdak sho'rvasi bilan lag'monchalar ketadi-yu. Ko'k piyoz va qalampir taomimizni yanada ishtahani ochib yuboradigan qiladi. Ovqat yoqqan bo'lsa, reaksiyangizni kutaman. O'rdak go'shtidan ham boshqacha bo'lar ekan. O'rdak go'shti hamma joyda ham sotilavermaydi. Men o'zim olgan joyimni tavsiya qilaman. Bu joy tatarcha do'kon ekan. Ot go'shtidan qazi deysizmi, o'rdak go'shtimi, turfa xil mahsulotlar bor. Yoki bo'lmasa hattoki tatarcha shirinliklargacha. Eng muhimi, mahsulotlar tabiiy va halol standarti bor. Do'kon nomi Kavsar. Manzil Chimgan Eko bozorida. Xullas, Kavsar magazin ko'rib oldinglar. Shundan Eko bozordan kirganingizda to'g'ri rastasini qarshisida joylashgan. Kelaverasizlar.